Mana Hasan Botirovich, ofisi menga qanday tashib ketgan bo'lsangiz, xolasi uyaltirmaydigan qilib saqlab turdim. O'sha ofis, hech narsa o'zgarmagan. Ofis chiroyli ekan-a, jon? Chiroyli. Qobil? Labi. Kengash kerak menimcha. Yaxshi fikr. Kattaroq ofis topgan ko'chamizda, yaxshiroq joyda. Bo'ladimi? Bo'ldi. Misolchi biz bozorga borib qilgan ishimiz bor ozgina. Ishni davom ettiraveraman, men kelaman kechalar. Qobil. Kimsan? Qo'limni yech. Qo'limni yech, kimsan? Tanimadingmi? Hasan aka, nima qilganingiz bu aka? Men Husanman. Aldama, yaqinda o'zim ko'ringa borib keldim-ku, nima deyapsan? Qo'limni yech. O' maraz, men senga oson bo'ladigan boladan emasman. Qo'limni yechdim senga. Prosta o'ldirib olaman deb o'yladilaringni kelib. Menga qara, yo'lmashda itdek bo'lib ketasan, yoki aytgan nima qilasan, tushundingmi? Qo'limni yechdim senga. Evaziga pul ham beraman. Qanaqa pul, senda bir sim pul yo'q, nima deyapsan? Qo'limni yech. Sen pulni xavotir olma. Hasan chaqirib berasan, o'lib ketasan. Alo, Hasan aka. Alo, so'xo tuzumisiz? Biz lakas tashima, shoq keling. Ah, Husan temasda azgina. Ish chiqib qoldi, keling.